Sabzi iyun oyidagi eng qimmat mahsulotlardan biriga aylangan edi. Mutasaddilar tomonidan uni iste'molini 50% ga kamaytirgandan ko'ra mazkur oyidagi narxni 2 barobarga kamaytirishga va'da berilgandi. Xo'sh, ko'zlangan maqsadga erishildimi? So'nggi 10 yillikda sabzi misli ko'rilmagan darajada qimmatlashgan, ya'ni 1 kilogrammi 15-20 ming so'mni tashkil etgan. Navbatdagi lavhamiz Namangandan tayyorlangan bo'lib, yoshlar uchun ajratilgan yerlardan unumli foydalanib, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirayotgan mirishkorlardan biri haqida. U o'z yeriga sabzi urug'ini ham qadagandi. Shu kunlarda uni yig'ishtirib olishga taraddud ko'rmoqda. Ajab emas, yangi hosilning bozorlarda paydo bo'lishi uning narxiga ijobiy ta'sir ko'rsatsa. Sabzi ko'rganlar, o deyotgan bo'lishi mumkin, daromad manbaida. Bir qancha muddat avval bozorlarda uning narxi 15 minggacha chiqqan edi, lekin bugungi kunda ancha arzonlashdi. 7-8 minggacha ham topish mumkin. Eng asosiysi, mana shu 10 sotixlik maydonda 3 tonnagacha mahsulot olish mumkin. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, qancha daromad? 21 millionga yaqin, balki undan-da ko'proq bo'lishi mumkin. Nomonjon Akibarov Chusning Tepaqo'rg'on qishlog'idan aksariyat bu yerlik aholi dehqonchilik bilan shug'ullanadi. U ota-bobolari kasbini tutdi. Erta bahordan zaminga urug' sepib, bugun hosil ko'tarmoqda. Sertifikat orqali 10 sotik yer oldik. Mana biz sabzi ekishni rejalashtirgan paytimizda sabzining narxi u darajada qimmat emas edi bozorda. Mana biz sabzi ekib, unga qaradik, mehnat qildik. Mehnatimizga yarasha mana bozorda o'zidan o'zi sabzi narxi ko'tarilib ketdi. Keyin xursand bo'lib yanada yaxshilab qarab daromadidan ishlashga rohat olib shundan ishlayapmiz, harakat qilyapmiz. 10 sotixda sabzi yetishtirgan bo'lsa, yana shuncha maydonda kartoshka ham parvarishladi. Agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida olib borilganligi hosil sifatining yuqoriligiga zamin yaratdi. Muhim jihati yosh dehqonga oila a'zolari ham yaqin ko'makchi, ya'ni ularning ham bandligini ta'minladi. Ilk hosil yig'ildi, endi bozorga yo'l olamiz. Bu daromad degan. Ulkan Ismoilova, Jo'rabek Mahmudov, Namangan.